Niqobimni tikib bering. Mayli, hop. Tezroq tikib bering, keyin necha pul bo'ladi? Mayli, tez qilib beraman. Pul bermasangiz ham bo'laveradi. E, menga qara, yalangoyoq. Tez-tez qilib bermabdi, kutib turaman. San sadaqangga zor emasman. Mayli, gap yo'q. Voy, asal bola ekan a. Jentralari ham o'ziga yarashib turibdi. Shunaqa olikoh bolalarni yaxshi ko'raman de. Mana, singlim, bo'ldi. Mana puling. Rozi bo'ling. Ha, aka, bo'ldimi? Ha, usta, shoshayotgandim. Uchrashuvlarim bor edi. Xo'jayin ja qolib ketdingiz, uchta majlisingiz bor, kutib qolishdi. Non yer hiyladan maqsad sotish, hatto sotuvda badan. Tavba qil, qo'rq. Keling, seni tikib berish kerak ekanmi? Unutma, ey inson. Ha, bu inson tikib berdilarmi? Juda kamtar odam. E, usta, yopasizmi? Assalomu alaykum. To'y ketadimi? Mayli, siz borib ko'ring, men birpas o'tirib ishlayman. Ishxonani sizga, sizni Xudoga topshirdim. Bu inson sen ham juda katta bir tashkilotda rahbari bo'ladilar. Qo'llarida inomarkalarni eng oxirgi modeli bo'lsa ham, lekin oddiygina jentrada yuradi. Qarang, qanaqa sodda bir insonligini. Yo'q, e.